kelingda 25 million so'm pulingiz ortib qolyapti. Nima qilasiz hozir? Bitta jiyaningizga Spark olib berib yuborasizmi? Matizmi yoki ota-onangizni umraga jo'natasizmi? Yoki er-xotin sayohatga ketib yuborasizmi? Da, xuddi shunaqa aynan mana shu Leapmotor C16 ning eng fullini sotib olsangiz 25 million so'm chegirma e'lon qilishibdi. Rost aytayapman. Bilasiz, C16 oxirgi payt eng ko'p o'zbeklar sotayotgan mashinalardan bo'lib qoldi va O'zbekistonga rasmiy kirib kelgan. Bu gibrid, tokka o'zida ham yuraveradi. 280 km tokka o'zida va umumiy 1150 km yuradi deyiladi. Menimcha Qoraqalpoqgacha ham yetib olsangiz kerak. Bu 2026 restyling uchun 25 million so'm skidka. Bu mashinada даже lidarlargacha bor. Yo'llarni o'qib ketadi. Keling, orqasidan boshlaylik. Даже orqada monitor va 4 tala sidinada massaj va abduf abagiriflargacha bor. Orqada 3-qatorga bemalol bola chaqalaringizni ortib olib, o'zingiz qiynalmasdan, oilaviy siqilmasdan ketasiz. Даже oldida xolodilnik, mikrovolnovkalargacha bor. Даже mana uzoq yo'llarga yoki ishlaringizni bitirib ketadigan bo'lsangiz, pastolnik ovqatlanib ketadigan joy yoki noutbuklaringizni ishingizni bitirib ketadigan joylargacha bor. Undan tashqari, bu yoqqa keling. Voydot, juda ham yumshoq, skromniy oqib yuradigan mashina bo'lib qoldi. Face ID'largacha bor. Undan tashqari mashina sotib olsangiz, xullas garantiya hammasi. Foydalanib oling. Endi O'zbekistondagi rasmiy Leapmotor ofitsialniy salonlaridan 25 million so'm chegirma bilan, ya'ni 400 million so'mga aynan mana shu Leapmotor eng fullini sotib olsangiz